6,5 ming dollarga GAZ 24 o'zini birdan video обзор qilamiz. To'g'ri, yozishingiz mumkin, bu mashinaga bu narx qimmat deb, lekin bu ретро, zavod turibdi, bir qo'l minilgan. Motor ovoz, motor hali шпилька lari ochilmagan deyapti. Bu грунтовка, nikel xromlarigacha javob turibdi. 77-yilgi amortizator bo'lgan. Hozir Maliboni maqtaymiz. Mana bu xromlarini o'zini Qozog'istondan qaysidir odam telefon qilib, 3,5 ming dollarga sotib olaman deganlarga egalari sotmagan. O'zlari mingan mashina, bir qo'l, краска si yo'q, top toza turibdi. Bitta eshigiga kamgina пятно urilgan. Amak, telefon nomeringiz nechi? 91lik. 548. 548. 1962. 1962. Shu telefon raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Ретро olib minaman deganlar yoki havas qilib uyimga olib qolaman deganlar bo'lsa, olishi mumkin. Tushunmaydigan baribir bu mashina tushunmaydi. Volga daftarchasi bilan birga turibdi. Dahshat. Mashina bir xil hisob ma'lumot. 7000 deyishyapti, 6,5 ming dollarga video qilib qo'yapmiz. O'zi bu odamga pulni ham keragi yo'q, mashina turibdi. Bironta yaxshi inson bo'lsa olib minsin, marhamat deganlari uchun video обзор qilyapmiz. Aptechkalar yashar turibdi mana. 77-yil aptechkalar yashar, dorilar yashar. Mana 77-yil dorilar yashar turibdi. Родной zavod. O'sha домкрат. Bizlar internetga ko'rayotgan mashinalar pachka hisoblanadi-ku. Mana shularni olib kosmetika qilsa agar 20 minglik mashinaga aylanadi. Xromlarigacha birta qirilgan joyi yo'q. Haqiqatan mana bu detallarni bizlar internetga ko'ramiz. 200, 150 dollardan sotilyapti. Ретро minaman deganlarga yana eng qizig'i, buni yechsangiz tagi top-toza turibdi.